Hoppa! Toshtirib qoldi, boshqatdan tashiyman, boshqatdan. Yo, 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 boshqatdan qay? Yo, hormanglar. Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Shodmonjon, yaxshimisan? Shodmonbek, ishlar yaxshimi? Ha. Choy qilamiz. Xo'p, mayli. Bu Shodmonni o'zini mashinasimi? Ha, o'ziniki. Bir oy bo'ldi, Moskvadan keldi. Kelishi bilan mashina oldi. Moskvada ishlab keldimi? Ha. Yutqizdingiz. Bari, undan ko'ra tirichilik qilganim yaxshi. Qanaqa Moskva? Qanaqa Moskva? Abba. Bolalaringiz bo'yi yetib turibdi. Hatto qizingizga sovchilar kelyapti. Ertangdan to'y qilamiz deb turibdi. Bo'ldi, jim. O'zingiz vazina. Mana shu turgan joyingga katta qilib garaj quramiz. Garajni ham haligi Nexia sug'atiga yo'g'i. Nexiamish. Shodmonda Nexia bo'lsa, Captiva'ga garaj quramiz. Captiva'ga. Tushundingizmi? Moskvada nima bor? Moskvada nima bor, a? Mana shu hovlilar kimga qoladi? Mana bu yerlar, mana bu bog'lar kimga qoladi? Anu mollarga kim qaraydi? Bo'ldi, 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 oyi. Gilosingni mevasini bozorda sotsang, bitta Nexia'ni puli chiqadi-ya, bolam. Bo'ldi, bo'ldi, oyijon. Onajon, mana shu uyizichi ildiz-bildiz bilan sug'urib tashab, 2 qavat yo'q, 4 qavat qilib qurib beramiz. Kerak bo'lsa lift bilan qurib beraman, onajon. Dangillama to'y qilamiz. Yo'q, bu yerda qilmaymiz, qishloqda qilmaymiz. Toshkentda qilamiz. Toshkentda to'y qilamiz. Ha, Yulduz Usmonovani ham chaqiramiz. Zo'r edi. Kelib tijirib beradi.
qilganimiz uchun mening yorim Moskovlar tiketi nomli taronani e'tiboringizga havola etamiz. Keldingiz. Kremlni boshqatdan qurib berdik oyijon. Ey xudoga shukr ey buni. Ondan otki. Nima? Istog'imni do'z meni ola. Oyi, Moskva bo'lmadi. Endi Janubiy Koreyaga ketaman oyi.